Assalomu alaykum, hurmatli YouTube a'zolari, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Xo'p, Qashqadaryo viloyat Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda, xo'p, Agri Globi 180 mini traktorimiz mana. Xo'p, mana buni qulayliklari bitta barmoqda boshqariladi mana. Juda yengil. Gidravlika ham bunaqa burilmaydi. Mana, akalar. Ha. Bemalol bitta barmoqda burib tashlaymiz. Juda yengil, ixcham qilib ishlab chiqarilgan. Mana, bitta barmoqda. Mana. Nima deyapti bu, akalar? Bunaqa texnikalar, sifatli va arzon texnikalar faqat Yusuf Moto do'konida topasiz. Пониженный, повышенный рычаг lar bor, абсолютно. И juda qisqa joydan burila oladi. Hoppa. И bunda, akalar, hop, alohida tormozlar bor. Mana, yakka-yakka tormozlar burish uchun и ручной tormozlarimiz, mana, ручной tormozlarimiz ham bor. Oldiga qo'shimcha nasoslarimiz ham ulangan. Mana, oldiga qo'shimcha o'sha жатка uchun yo роторный косилка uchun yo yer surib teksa beradigan nima uskunalar uchun alohida nasoslar qo'yilgan. Xo'p, faralari, mana, faralari to'rttali led fara, bemalol kechasi ham ishlashingiz mumkin. И bundan ham sifatli tomoni, mana, materiallari bemalol qalin, ustiga chiqib, mana, ha, ustiga chiqib sakrasa ham qiyshaymaydi, sinmaydi, mana. Opa. Akalar, nima deyapti bu? Xohlagan joyga chiqib sakrasa, и mana ustiga chiqsa ham bo'ladi, mana. Mana. Akalar, narxi 30 million so'm, akalar, bemalol kelaverasizlar Yusuf Moto do'konida sifatli va arzon texnikalar, mana, xohlaganlariga пол kabinali, xohlaganlar без kabinali komplektida bo'ladi, ikki ko'rish плуг i и frezasi bo'ladi, mana, qolganida freza taqilgan. Mana. O'sha narsa komplektida bo'ladi, akalar. Shoshilamiz, harakat qilamiz, aka. Bunaqa sifatli texnikani Yusuf Moto do'konida faqat. Kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.